Работа очень огромная и имеет несколько направлений. От терапевтической стоматологии до онкологии, химиолучевой терапии и прочее, прочее. Это необъятно, честно говоря. И эпидемиология. Мы очень много думали, может быть, сократим работу. Я вообще, когда читал диссертацию, я вас уверяю, что диссертация была сделана самостоятельно нашим диссертантом. И когда читал диссертацию, я ему говорю: Альшер, громадная работа, давай какую-то часть уберем. Ни в какое не согласился. Мы же все понимаем, dissertatsiyam bitta farzand tegyapti endi. Betini olaman desam yo'q deydi, betini ish ko'p, judayam katta desam, keyin sal qisqartirishga harakat qildik. Avtoreferatda ham birinchi holati 35 varroq edi. Alisher buni qisqartirsa yo'q deydi, buni qisqartir desam ishimning ma'nosi ketib qoladi deydi. Mana Gulnoz O'tkurna bilan juda ko'p ishlashdi. Ishni zo'rg'a nima kamaytirib bugungi holatga olib kelindi. Aytmoqchi bo'lganim, boya Nodir Rakimov savol berdilar. Ba'zi bir savollarga aniq talqin bo'lmagan bo'lsa ham aytmoqchimanki, lekin buni umumiy tahliliy jihatdan dissertantimiz bizni oldimizga mana berdi. Lekin dissertantimiz uni onkologik operatsiyada bevosita o'zi ishtirok etmagan bo'lishi mumkin. Domlasi bilan kasallarni ko'rib, uni videniyasida ishtirok etgan bo'lishi mumkin. Lekin o'ylaymanki, bu shu O'zbekistonda onkostomatologiya rivojlanishi uchun shu bitta yaxshi qadam. Endi dissertantni o'zi to'g'risida gapirish kerak-da, o'zi rahbar chiqqanda o'zi men betga chiqib dissertatsiya ish to'g'risida gapirishim bu to'g'ri ham emas. Lekin fikrlarimni aytdim, ichimdagi bir dardimni aytdim. Dissertant to'g'risida fikrlarni aytadigan bo'lsam, dissertantimizni padara buzrukvorlari o'tiribdilar, otalari. Rahmat, rahmat. Lekin bitta narsa aytmoqchiman, Alisher menga farzanddek. Bu men nima deydi? Ya'ni преувеличиваю. Men endi balandparvoz gap sifatida aytmoqchi emasman, lekin Alisherni o'zimni farzandimdek yaxshi ko'raman-da. Alisher menga farzanddek gap. Men o'zi tabiatan mehnatkash odamni yaxshi ko'raman. Alisher bilan biz bo'lmasam yoshlikdan katta bo'lmaganmiz. Alisher men bilan sog'ligiga rahmat. Alisher bilan meni shu Samarqanddagi stomatologga tanishtirishgan. Biz kandidatskiy boshlagan paytda men unda Toshkentda ishlardim. Toshkent stomatologiya institutida rektor edim. Alisher meni oling deb keldi. Keyin meni shogirdlarim ko'p. Men hozir ololmayman degandek qildim. Sizni So'hrab Sabirovich aytuvdi, iltimos meni shogirdlikka oling deb iltimos qildi. Keyin bitta savol bersam, tuzuq bolaga o'xshaydi. Keyin ha mayli qani boshlaver ishingni, keyin ko'ramiz dedim. Shu bilan ishni ham boshladik. Alisher uni orasida keyin Turkiyaga ketib qoldi. Turkiyada o'qidi, bir 3 oycha o'qidi, pandemiya bo'lib qoldi. 6 oy qolib ketdi, yana o'tdi. Xullas shu bilan ishimiz boshlanib ketdi. Mana shu 2000-chi, menimcha 19-yil bo'lsa, 2019-yildan buyog'iga 6 yil davomida Alisher bilan juda shunaqa yaqin bo'lib ketdikki, hattoki men shogirdim sifatida munosabat qilib, o'zimni ukam sifatida munosabat qilib, shu o'zimni shaxsiy iltimoslarimni ham ishonib Alisherdan so'raydigan bo'lib qoldim. Nima topshiriq bersa, nima uchun aytyapman buni? Chunki shu o'zimni munosabatimni sizlarga yetkazib bermoqchimanki, nima ish buyursangiz, nima iltimos qilsangiz, o'zingiz xohlaganingizdan ham yaxshi darajada bajarib keladi. Eng qizig'i, birovga bir ish buyursangiz, ishni bajarib keladi desa, sal довольный bo'lib keladi. Mana men uni bajarib qo'ydim. Biron marta Alisherda shunaqa xarakterni ko'rmaganman. Juda kamtar. O'zingiz xohlaganingizdan ham yaxshi ish bajarib keladi, lekin kamtar bo'lib turadi. Kamchiligi bo'lsa hammasini bajaramiz deb. Bu ishni ham o'zi mustaqil ravishda bajargan, mustaqil ravishda yozgan. To'g'ri, endi biz qayerdadir konsultant sifatida maslahatlarimiz bergan bo'lishimiz mumkin. Avazaga siz ham shu fikrga qo'shilsangiz kerak, lekin asosiy ishni o'zi bajargan va eng Alisherni boshqalardan ham ustunroq turadigan tomoni, tinmasdan o'zini ustida ishlaydi. Juda prinsipialniy, yosh bo'lsa ham juda ham prinsipialniy.
Biz 2 marta man Alisherni og'ir joyga qo'yganman. Og'ir nuqtaga. Hozir mana magistratura bo'limida bo'lim boshlig'i, bu dekan lavozimiga tenglashtirilgan. Shu yerda ham magistrlar o'qiyotgan magistrlar hech kimdan qo'rqmasa ham, hattoki kafedralarda o'qib, kafedra mudiridan ham hayiqmasa ham, lekin Alisher Hisomiddinov ko'ziga qarab turadi doim. Bu ham rahbar uchun juda yaxshi xislatlardan bittasi. Men o'ylaymanki, uni kelajagi porloq, hali uni juda ko'p ishlar kutib turibdi va amaliy jihatdan ham уже yetilib qolgan mutaxassis. Uni umuman stomatolog qabulida doktor vaqtiga qarab, doktor vaqtiga yozilib, bemor keldimi, bilingki, shu doktor yaxshi doktor hisoblanadi. Endi bu hammamizga sir emas. Bir oydan keyin keling desa ham shu kasal bir oydan keyin keladi. Mana shunaqa darajada o'zini ustida ishlab, mukammallikka harakat qilayotgan mutaxassis sifatida shakllanyapti. Men Alisherga omad tilayman. Shu bir ota farzandiga, Isomiddinga sizdan uzr so'ragan holatda aytolmayman endi baribir. Ota farzandiga nimani niyat qilsa, shuni niyat qilaman. Даже bir ikki marta shu o'g'lim kelganda ham, Alisher, shu o'g'limni og'ziga tuplab qo'ygin. Shu o'g'lim ham senga o'xshagan bo'y yursin. Sani yo'lingni bersin deb, mana o'zi ham aldashga bermaydi. Juda ko'p hazillashardim. Isomiddinga sizni ham bugungi muvaffaqiyat bilan tabriklayman. Aminmanki, meni qo'llab-quvvatlaysizlar. Avazahat uchun qo'llab-quvvatlaysizlar va dissertantimizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Bugungi yig'ilishga ham, umuman kengashga qimmatli vaqtinglar ayamasdan kelganingiz uchun juda minnatdorman. Mana Umidjon Sunnatovich Buxorodan keldilar. Olgisenni Toshkentdan keldilar. Endi Avazahat siz rahbar bo'lganing uchun keldingiz-ku, lekin bu ham bir munosabatda. Yo'q, vaqtim yo'q, onlayn qatnashaman deb aytilsa ham bo'lardi. Onlayn qatnashayotgan hamkasblarimiz ham faqat shu ma'lum bir uzrli sabablarga ko'ra onlayn qatnashyapti. Ularga ham minnatdorchilik bildiraman. Ko'p gapirgan bo'lsam, hammadan uzr so'rayman. Katta rahmat. Rahmat Jasurjon. Keyingi so'z ikkinchi ilmiy maslahatchi Ganiyev Avazaxatovichga marhamat. Assalomu alaykum, Jasurjon, ilmiy kengash raisi va kengash a'zolari. Juda ham xursandman bugungi kunda mana Alisher Hisomiddinov izlashlarida turibmiz. Bu anchadan beri kutilgan ishlarimizdan bittasi. Nimaga desa, juda ham aktualniy, siz aytib o'tganingizdek, juda ham katta bir ish qilingan bu yerda. Onkologiyani o'zini prinsiplari bor-da, o'sha hamma prinsiplarini biz mana shu immuniy dissertatsiyada ko'rsatib o'tganmiz. Shu epidemiologiyasidan boshlab, lecheniyasidan, diagnostikasidan hammasini. Endi immuniy tematikaga o'tadigan bo'lsak, bu yerda основной o'zi mesanasprostranniy protses bilan bizga kasallik kelardi hammasi. Bu 75% gacha bu mahalliy tarqalgan kasallik. U savollar bo'ldi, shu birinchi, ikkinchi stadiya oldinglarmi deb. Birinchi, ikkinchi stadiya bilan bizda o'zi kamdan kam bemorlik keladi. O'shaning uchun majburmiz biz shunaqa katta masshtabli ishlar qilishga. O'sha расширенный komediyni operatsiyalar, o'sha har xil immunoterapiya hozir ko'payib ketdi. O'shalarni hammasini yo'lga qo'yyapmiz. Shu aytib o'tganingizdek, Turkiyada qilayotgan ishlarni biz o'zimiz ham qilyapmiz, Jasurjon. O'sha immuniy расширенный komediyni operatsiyalarni ham, mikroxirurgiyalarni ham hozir Toshkentda qilyapmiz. Shu totalniy удаление yezikli, tilida hammasini ham shu mikroxirurgiyalarni yo'lga qo'yganmiz. Xudo xolasa hammasi sekin-sekin bo'ladi. Bu yerda immuniy orastoma bo'yicha bizda ko'p savol bo'ldi. Orastomada haqiqatan bizda og'iz bo'shlig'ida oldingi paytda juda ham ko'p осложнение bo'lgan. Kasallarimizda, bemorlarda mana Umid Sunnatchi bilanlar bizning sohada o'shalarni первичный заживлениясini yo'lga qo'yish, boshqa qilish uchun biz mana shu orastomalarni yo'lga qo'ydik. Bularni haqiqatda yaralarimizni hammaniki первичный bitishni boshladi. Nimaga desa, orastomada hamma so'lik tashqariga chiqishni boshlagandan keyin og'iz bo'shlig'idagi zajivleniyalar bitishi yaxshi bo'ldi. Shu immuniy biz o'ylagan осложнениyalarni oldini oldik shu ilmiy ish bo'yicha.
Mandibulotomiyada ham o'zinglar bilasizlar, og'iz bo'shlig'ida juda ham anatomik часть juda ko'p, no dostуп kichkina. O'shaning uchun ham majbur bo'lganmiz bu mandibulotomiyani ham o'ylab chiqishga. No biz o'ylaymizki, o'ylagan niyatimizga bu dissertatsiyada erishdik. Faqat aytganingizdek Alisher Saminovich o'zi harakati juda ham kuchli. Men bitta gap o'zi aytmoqchi edim. Yaqinda magistrimiz edi o'zi. Уже mana yillar o'tib 5 minutdan keyin o'zi doktor nauk. O'zini tirishqonligi bilan mana dekan bo'lib ishlayapti, заведующий kafedra bo'lib ishlayapti. Boshqa unaqa ko'p maqtash so'zlarga o'zi hammasini aytib bo'ldingiz, Jasur. Faqat omad tilayman. Sog' bo'linglar. Rahmat. Vazaxatich. Tak. Agar so'zga chiqadiganlar bo'lmasa, yetakchi tashkilot va avtoreferatga kelgan taqrizlar bilan tanishish uchun so'z ilmiy kotibga beriladi. Marhamat, Gulnazor Qulunov. Rahmat. Hazratov Alisher Isamidinovichning 14.00.21 stomatologiya va 14.00.14 onkologiya ixtisosligi bo'yicha og'iz bo'shlig'i saratoni bilan kasallangan bemorlarni epidemiologiyasi, profilaktikasi va ularga ko'rsatiladigan tibbiy stomatologik yordamni takomillashtirish mavzusidagi tibbiyot fanlari doktor DC ilmiy darajasini olish uchun yozilgan dissertatsiya ishiga yetakchi tashkilot sifatida Sankt-Peterburg tibbiy ijtimoiy instituti Rossiya Federatsiyasidan belgilangan. Hurmatli Aziz Saidalimovich, ijozatingiz bilan ushbu yetakchi tashkilot xulosasining qaror qismi bilan tanishtirib Marhamat. o'taman. Rahmat. Hazratov Alisher Isamidinovichning og'iz bo'shlig'i saratoni bilan kasallangan bemorlarni epidemiologiyasi, profilaktikasi va ularga ko'rsatiladigan tibbiy stomatologik yordamni takomillashtirish nomli 14.00.21 stomatologiya va 14.00.14 onkologiya ixtisosligi bo'yicha tibbiyot fanlari doktori DC ilmiy darajasiga talabgor himoyaga taqdim etilgan dissertatsiyasi mukammal yuqori malakaviy ish bo'lib, unda muhim tibbiy ijtimoiy ahamiyatga ega dolzarb ilmiy tibbiy muammo hal etilgan. Unda isbotlangan xulosalar bayon qilingan bo'lib, ularning tatbiq etilishi stomatologiya hamda onkologiya sohasida tibbiyot fanining rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi. Dissertatsiya ishi mohiyati bo'yicha yaxlit, mazmunan mukammaldir, oshkora himoyaga olib chiqilgan yangi ilmiy mazmun va amaliy natijalar majmuidan iborat ichki birlikka ega va talabgorning tibbiyot faniga qo'shgan shaxsiy hissasi haqida dalolat beradi. Ilmiy ish O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan fan doktori dissertatsiyalariga qo'yilgan talablarga to'liq javob beriladi deyilgan va ushbu yetakchi tashkilot xulosasi Sankt-Peterburg tibbiy ijtimoiy instituti rektori, tibbiyot fanlari doktori, professor Viktor Rudolfovich Shumilkin tomonidan tasdiqlangan. Qolaversa, bugungi dissertatsiya ishi yuzasidan dissertatsiya avtoreferatiga bir qator tashkilot va muassasalardan ijobiy taqrizlar kelib tushgan. Demak, Samsung tibbiyot markazidan, Shimoliy Koreyadan yuz jarrohligi bo'limi boshlig'i, tibbiyot fanlari doktori, professor Payong tomonidan avtoreferatga ijobiy taqriz kelib tushgan. Demak, taqrizda kamchiliklar yo'qligi va demak ilmiy ishning aktualligi ko'rsatib o'tilgan. Rossiya tibbiyot akademiyasi federal davlat byudjet ta'lim muassasasi umumiy va xirurgik stomatologiya kafedrasi professori, tibbiyot fanlari doktori, professor Ashuyev tomonidan ham ijobiy taqriz jo'natilgan, kamchiliklar ko'rsatilmagan. Kirov nomidagi harbiy tibbiyot akademiyasi Rossiya Federatsiyasidan yuz jarrohligi xirurgik stomatologiya kafedrasi mudiri professor Gribiyev tomonidan jo'natilgan, demak taqriz ijobiy, kamchiliklar ko'rsatilmagan. Rossiya Federatsiyasining Nordmed mas'uliyati cheklangan jamg'armasi tomonidan jo'natilgan taqriz. Ushbu taqriz professor tibbiyot fanlari doktori Nismiyanov tomonidan imzolangan. Taqriz ijobiy, kamchiliklar ko'rsatilmagan. Akademik Pavlov nomidagi birinchi Sankt-Peterburg davlat tibbiyot universitetidan jo'natilgan taqriz ham ijobiy bo'lib, ushbu taqriz bolalar stomatologiyasi, ortodontiya kafedrasi professori, tibbiyot fanlari doktori Soldatova tomonidan
jo'natilgan. Janubiy Qozog'iston tibbiyot akademiyasidan jo'natilgan taqriz ham ijobiy bo'lib, ushbu taqriz xirurgik va ortopedik stomatologiya kafedrasi mudiri, tibbiyot fanlari doktori Shukparov tomonidan jo'natilgan. Axunbayev nomidagi Qirg'iziston davlat tibbiyot akademiyasidan jo'natilgan taqriz. Ushbu taqriz dental implantologiya, klinik parodontologiya va xirurgik stomatologiya kafedrasi professori, tibbiyot fanlari doktori professor Bakiyev tomonidan imzolangan. Asfandiarov nomidagi Qozog'iston Milliy tibbiyot universitetidan yuborilgan taqriz. Ushbu taqriz demak tibbiyot fanlari doktori professor Kapbayeva tomonidan yuborilgan va taqriz ijobiy, kamchiliklar ko'rsatilmagan. Tibbiyot xodimlari kasbiy malakasini rivojlantirish markazidan yuborilgan taqriz ham ijobiy bo'lib, ushbu taqriz onkologiya kafedrasi mudiri, tibbiyot fanlari doktori professor Gafur Axunov tomonidan yuborilgan. Toshkent pediatriya tibbiyot institutidan yuborilgan taqriz. Ushbu taqriz onkologiya, onkogematologiya va radiatsion onkologiya kafedrasi dotsenti. Endi man как bosh bo'yin mutaxassisi sifatida endi bizlar respublikada всего лишь sanoqli bo'lganimiz uchun man aytmoqchi bo'lgan opponent sifatida ish yuzasidan o'zimni fikrlarimni aytmoqchi bo'lgan fikrlarimni Jasur Alimjanovich, siz barchasini aytib bo'ldingiz. Shu uchun haqiqatdan ham ish juda chiroyli qilingan. Endi bosh bo'yin soha o'smalari, og'iz shillig'i sohasi o'smalari vizual organ bo'lganligiga hisoblanmasdan, lekin achinarli holatki, juda ko'p holatlarda bemorlar запущенный holatlarda bizaga murojaat qiladilar. Shunga qaramasdan mana bizlar ana shunaqa bemorlarni taktika lечениесini подбирать qilib, kombinированный metod lечения bo'ladimi, kompleksniy metod lечениялар bo'ladimi? Mana shularni lечение davolarini qilganimizdan keyin, jarrohlik amaliyotlaridan keyin juda katta kosmetik defektlar qolib va bemorlarimiz o'sha ikkinchi etapda yoki одномоментно rekonstruktivniy восстановительный operatsiyalarga muhtoj. Endi bu bo'sh og'iz bo'shlig'i shilliq qavati o'smalari bu haqiqatdan aytib o'tganlariday faqat bizada muammo emas, balkim rivojlangan chet el davlatlarida ham bu muammo bo'lib kelyapti. Endi ish yuzasidan ilmiy ishni ko'rib chiqdim. Ilmiy ish rus tilida yozib bo'lganligi sababli o'sha annotatsiya xulosam ham rus tilida. Shu uchun endi dissertant tomonidan ilmiy ishni muammoligi hammasi aytib o'tildi. No, shunga достоверных полученных, ruxsat bersangiz o'rtoq rais, hurmatli rais, man qisqa lo'nda qilsam yoki har bitta glava bo'yicha to'xtalib o'tay. Marhamat. Agar- Beramiz. Qisqa lo'nda. Qisqa, rahmat. Достоверность полученных результатов подтверждается тщательным статистическим анализом, выполненным на основе эмпирических данных, отражающих онкоэпидемиологическую ситуацию по изучаемой патологии в Узбекистане и в отдельных регионах. В исследовании применены современные статистические методы, соответствующие актуальным научным стандартам. Структура и содержание диссертации традиционно состоит из 218 страниц и включает в себя 6 глав, заключения, выводы, практические рекомендации и список литературы. При осмотре глав диссертации никаких замечаний и отклонений не выявлено. И в заключении диссертация Хазратова Алишера Исомиддиновича
отличается высококачественным изложением, выдержана в строгом научном стиле. К проведению исследования полученным результатам и оформлению работы не имеет существенных замечаний. Но во время осмотра диссертации и анализа у меня возникли несколько вопросов, и с вашего позволения, Масаулана берып, кейін заключение оқысам. В вашей группе, то есть в работе, имеются такие пациенты с группами местно распространенным раком слизистой полости рта. И возникает у меня вопрос, были ли у вас в этой группе пациенты с регионарными метастазами лимфоузлов в шее? То если были, какая была у них тактика ведения и лечения? Спасибо за вопрос. Umidjon Sunnatovich. Agar savolingizga keladigan bo'lsak, albatta bo'yin sohasida regional tugunlarda tarqalish holatlari kuzatildi. Albatta bu holatlarda tarqalmagan holatlarda ham ayrim holatlarda o'sha qisman bo'lsa ham o'sha to'qimalarda qoldiq, ya'ni o'sha to'qimalarga tarqalgan bo'lishi mumkin. Asosan barcha operatsiyalarda, o'sha расширенный kombinированный operatsiyalarda fatsialniy futlarni исчисление o'tkazildi barcha bemorlarda. Preventivno, ya'ni o'sha asorat kuzatilmasligi uchun. Rahmat. Shunga endi в заключение хочется отметить диссертационная работа Хазратова Алишера Исамидиновича на тему эпидемиология, профилактика и совершенствование медико-стоматологической помощи больным раком полости рта представлена на соискание ученой степени доктора медицинских наук по специальностям 14.00.21 стоматология, 14.00.14 онкология, является самостоятельным завершенным научно-квалифицированным исследованием, вносящим вклад в теоретическую и практическую онкостоматологию. По актуальности, методам и объему выполняемых исследований, научному содержанию, новизне, достоверности и значимости полученных результатов диссертационная работа Алишера Исамидиновича соответствует требованиям ВА Республики Узбекистан, и ее автор заслуживает присвоения ученой степени доктора медицинских наук по специальностям 14.00.21 стоматология и 14.00.14 онкология. Рахмат. Umidjon Sunnatovich, so'z dissertantga. Umidjon Sunnatovich, sizga kattakon rahmat. O'z vaqtingizni ayamasdan dissertatsiyamizga taqdiz berganingizdan juda ham xursandmiz va sizga rahmat aytib qolamiz. Rahmat kattakon. Rahmat. Tak, so'zni ikkinchi rasmiy opponentga beramiz. Tibbiyot fanlari doktor, professor Amxadova Malkan Abdurashidovna. Здравствуйте, Малкан Абдурашидовна. Микрофон включите, пожалуйста. Малкан Абдурашидовна, мы Здравствуйте, меня очень рады вас слышно? видеть. Да, очень хорошо слышно. Да. Я приношу свои извинения. Было очень сложно выйти в эфир. Пришлось поменять несколько локаций, чтобы с вами связаться. У нас очень сложно с интернетом в последнее время. Приношу свои извинения. Глубоко уважаемый председатель, глубоко уважаемые члены диссертационного совета, коллеги, соискатель. Мне было очень интересно и профессионально, и по разделу по онкологии оппонировать эту работу, потому что ни для кого не секрет в настоящее время, не только у нас в России, не только в Узбекистане, но и во всем мире существует проблема онкологических заболеваний полости рта, вызывает вообще напряжение и обеспокоенность того, что
Очень много пациентов, которые приходят на третьей, четвертой стадии заболевания, к сожалению, уже с запущенными формами. Несмотря на то, что очень достаточно хорошо поставлена диагностика, но, увы, видимо, особенности и кровообращения, и иннервации полости рта способствуют тому, чтобы онкологические заболевания полости рта развивались гораздо быстрее. Ни для кого не скрыт также, что лечение этих пациентов представляет собой особую сложность. Это приводит к инвалидизации пациентов. Причем за последние годы по статистике как мировой, так и нашей российской, и, я думаю, в Узбекистане то же самое, научные исследования демонстрируют рост заболевших онкологическими заболеваниями среди лиц молодого и даже детского возраста. И это все говорит об актуальности работы, выполненной соискателем, об ее своевременности, об ее важности и важности проведенных исследований. Если мне позволит уважаемый председатель, я бы не останавливалась на деталях и характеристике всей диссертации по двум причинам. Во-первых, до меня уже выступили два оппонента, и во-вторых, связь очень нестабильная. Могу ли я зачитать заключение? Да, пожалуйста, Налкан Рашидовна. К самой диссертации у меня нет замечаний. Она оформлена традиционно в классическом стиле. Безусловно, в ней имеются орфографические ошибки и сложные предложения, иногда трудно воспроизводимые для понимания. Однако все это совершенно не влияет на сущность и научность, и актуальность диссертационной работы. Содержание работы и выводы, представленные в диссертации, они соответствуют задачам и цели. Диссертация, автореферат оформлен в соответствии с требованиями, полностью соответствует исследованиям, проведенным в диссертационном исследовании. Содержание работы и выводы, представленные в автореферате, также соответствуют выводам и задачам диссертации. Таким образом, заключение. Диссертационная работа Хазратова Алишера Исметдиновича на тему «Эпидемиология, профилактика и совершенствование медико-стоматологической помощи больным раком полости рта» представлены на соискание ученой степени доктора медицинских наук по специальностям 14.0021 «Стоматология» и 14.0014 «Онкология», выполненная под научным руководством доктора медицинских наук профессора Жасура Алимжановича Рязаева и доктора медицинских наук доцента Ганиева, является самостоятельным завершенным научно-квалификационным исследованием, вносящим важный вклад в теоретическую и практическую онкостоматологию. По своей актуальности, по методам и объему выполненных исследований, полученных результатов, научному содержанию,